Bir xonali kvartirani pulini sizlarga yurtdoshlar hozir chiqarib beracakman. Assalomu alaykum avvalambor. Bugungi lokatsiyamiz yangi Ashxobodskidamiz. Marshrutdan muammo yo'q, maktabdan, bog'chadan muammo yo'q. Infrastrukturalari ajoyib bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek, suvoqlar ham chiqib turibdi, joyimiz ellar ham seshka bo'lgan. Под ключ состояние yurtdoshlar. Ketdik, birgalikda ko'rib chiqamiz. Yaqinlar, joyimizga mana bismillahirrohmanirrohim deb giramiz. Kirgandan dalan yurtdoshlar, akimiz telar taxta pol bo'lgan, men moshka bo'yli oboylar urilgan, radiatorlarimiz bor, отопление masalan potoloklarimiz gipsokarton bilan ishlangan, rakovinalarimiz ham bor. Bu yerdagina inverter konditsionerimiz ham kalad yurtdoshlar, Tesh firmaniki. Так. Buni ham ko'ringlar yana. Joyimiz zo'r yurtdoshlar. Jihozlari yetadi. Endi 1-2-5 qarshi mumkin. Undan konditsioner qaldıraman dedilar. Konversiya ham bilinmayman. Konversiya yetadi dedilar. Bu aynamiz yonbosh qismiga qaragan joyimiz yurtdoshlar, aynatgan radiatorimiz bor. Bu yerimiz ham oboydan chiqqan, potoloklarimiz чётко tegib ishlangan yana tap-tekis etib. Shunday uzun koridor. Bu yoqda kuxnyamiz ham mo'ljallangan bu xonamiz. Farqa kafellarimiz urilgan, aynatgan radiatorimiz bor yurtdoshlar. Potoloklarimiz ham oboy urilgan. Ko'rishingiz mumkin. Joyimiz чёткий состояние. Bu yoqda spalnyamiz. Spalnyamizni oynasi ham yonboshga qarang. Aynatgan radiatorimiz bor, taxta pollar etilgan yurtdoshlar, bundan ham ko'ringlar. Aran taraf bu joyga tegishli emas, shuning uchun bog'i yo'q joyimizni. Bu yoqda санузел круговой kafel bo'lgan, до потолка boylerlarimiz bor, oyoqlarimiz teglari матовый kafel, unitazlarimiz ham bor. Kotyollarimiz avvalgi demir kotyoldan ishlab turibdi 100%. Vannalarimiz ham katta xili qo'yilgan. Eshigimiz esa Aqua sanuzimiz eshik. Yaqinlar, joyini ko'rdingizlar yana, bahosini necha deb o'ylaysizlar? Bahasi ham zo'r bahada. 340 million so'm ustunda bir narsa qara kelishlardan ozgina so'rashsa dokumentlar 100% taq. Tamam ko'p qaytilmaydi. Shuning uchun no desam ko'p odam ichki qisilgani uchun ham so'raydi. Realni oladi onlar chiqsin iltimos aloqa. Dokumentlar taq, marshrutdan muammo yo'q. 9 avtobus почти eshikni eldancha keladi. Esa sog' bo'linglar yurtdoshlar, salomat bo'linglar, boq bo'linglar. Maktabdan, bog'chadan muammo yo'q, aytib o'tganimizdek. Har tarafdan zo'r. Yangi Ashxobodga aylanchi maktab markalari.